Resim Tashkent Biznes Klass loyihamizning romlariga Engelberg Termo 70 romlarini ishlatdik. Bu romlarimiz sifatli bo'lib, ko'rinishi jihatdan ham zamonaviy ko'rinishga ega, shovqinni o'tkazmaydi va xona haroratini mo'tadil ushlab turadi. Romlarga multifunksional кальонный oynalar qo'yilyapti. Bu oynalar issiqlikni saqlaydi, quyoshdan himoya qiladi hamda zararli nurlarni o'tkazmaydi. Shu bilan birga mebel va devorlarning rangini o'zgarishdan saqlaydi. Uylarimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun sotuv ofisimizga tashrif buyuring yoki quyidagi raqamga murojaat qiling. Centra Group. Siz orzu qilasiz. Biz barpo qilamiz.